Bugun turli sohalarda taraqqiyotning yangi bosqichiga ko'tarildi. To'g'ri aytasiz. Joriy yilda davlatimiz rahbarining Turkiyaga safari chog'ida ko'plab yangi kelishuvlarga erishildi. Kapadokiya universiteti asoschisi va birinchi rektor professor Hasan Ali Qorasor Anadolu nashriga bergan intervyusida ushbu tarixiy tashrif tufayli Turkiya va O'zbekistonning mintaqaviy va xalqaro siyosatidagi o'rni kelgusi 10 yilda o'sib borishini e'tirof etgan. Biz ham uning fikriga qo'shilamiz va mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro manfaatli hamkorlik yanada taraqqiy topishiga xayrixohmiz. Bu hamkorlik allaqachon o'z natijalarini ko'rsatmoqda. Bu haqda batafsil muxbirimiz Shohrux Olimov Turkiyadan xabar qiladi. Turkiyaliklar Markaziy Osiyoni, xususan O'zbekistonni alohida hurmat qilishadi. Ular uchun Turkiya ona vatan bo'lsa, Markaziy Osiyo ota vatan sanaladi. Ming yillar avval Mavaronnahr tuproqlaridan Anadoluga ko'chib o'tgan bugungi turklar boshqa turkiy xalqlar singari biz uchun qardosh millatlardan biri hisoblanadi. Til, madaniyat, urf-odatlar va fikrlarning o'xshashligi asrlar davomida aloqalarning bardavom bo'lishiga zamin bo'lib kelgan. Savdo-sotiq, ilm-fanda hamkorlik har doim faol bo'lgani tarixiy manbalardan ma'lumdir. yilning oktyabr oyida bo'lib o'tgan davlat rahbarlari darajasidagi uchrashuvlar ikki xalqning hamkorligini yanada mustahkamladi. Qolaversa, bu muzokaralar Turkiyada vatanimiz O'zbekiston haqida ko'proq bilishlari, diyorimizni yaqindan tanib olishlari uchun keng imkonlar yaratdi. Turkiyadan O'zbekistonga sayohat qilishni xohlovchilar soni yanada ortishiga turtki bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Bizlar uchun O'zbekiston O'zbekiston biz uchun buyuk zotlar, avliyolar vatani, ziyoratgohlar maskanidir. Tariximizning eng muhim shaxslari, eng muhim voqealari o'sha hududlarda ro'y bergan. Shu bois bu jo'g'rafiyadagi mamlakatlar biz uchun doim qiziq. Aytishlaricha bizning oilamiz ham 100-200 yillar avval Farg'ona vodiysidan ko'chib kelgan ekan. Shu bois O'zbekiston shaxsan men uchun alohida ahamiyatga ega. Yana bir ma'lumot, Anqara xalqaro aeroporti Amir Temur lashkarboshlaridan biri Esenbog'aning nomiga qo'yilgani haqida qarashlar mavjud. Yaqinda bo'lib o'tgan uchrashuv asnosida Turkiya fuqarolariga 3 ish kunida viza taqdim etilishiga qaror qilindi. Bu biz turklar uchun katta qulaylik yaratadi. O'rta Osiyoning maftunkor diyori bo'lmiş O'zbekistonga sayohat qilish, muqaddas maskanlarni ziyorat qilishga talab ko'payadi deb o'ylayman. O'zbekistonni ziyorat etmasina vesila bo'lajak qanaatimdek. Avvallari Turkiya fuqarolari O'zbekiston vizasini maxsus taklifnoma orqali olar edilar va bu jarayon ko'p vaqt talab etib, ma'lum qiyinchiliklarni yuzaga keltirardi. Natijada sayohat qilish uchun joy tanlashda ko'pchilik boshqa mamlakatlarni afzal ko'rar edi. Keyingi turizm mavsumida turkiyalik sayyohlarning ortishi kutilmoqda. Qolaversa Samarqandga to'g'ridan-to'g'ri uchishning yo'lga qo'yilishi bu jarayonni yanada tezlashtiradi. O'zbekiston deyilince aklıma O'zbekiston deganda eng avvalo yer usti va yer osti boyliklariga ega, xususan uran va tabiiy gazga boy davlat ekani aqlimga keladi. Qolaversa Toshkent, Buxoro, Samarqand, Xorazm kabi tarixiy shaharlarning diyori sifatida bilaman. Davlat rahbarlarining o'zaro uchrashuvida tilga olingan bir jumla xotiramda qattiq o'rnashib qoldi. Adashmasam shunday deyilgandi. Tilimiz bilan gapirishimizga hojat yo'q. Biz ko'zlarimiz bilan barchasini tushunib bo'ldik. Darhaqiqat, madaniyati, tili, dini bir xalqlarning o'zaro bir-birini tushunishi qiyinchilik tug'dirmaydi. Kelasi yilning mart oyidan Istanbuldan Samarqandga uchish yo'lga qo'yilsa, ilk yo'lovchilardan biri bo'lishga harakat qilaman. Buyuk ipak yo'lining asosiy maskanlarini ko'rish azaliy orzularimdan biridir. Sana ziyoratda bo'lmayi tushunyorum. Gezmeyi, oraları görmeyi umuyorum. O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlarning yanada yaxshilanishi savdo-iqtisodiy, siyosiy hamkorlikning jadallashuvidan tashqari tarixiy, madaniy aloqalarning ham mushtarakligiga xizmat qiladi. Qolaversa, bu o'zgarishlar ikki davlat tarixida yangi sahifalarning ochilishiga turtki bo'lishi umid qilinmoqda. Shohruxbek Olim dunyo bo'ylab telekanali uchun Turkiya poytaxti Anqara shahridan maxsus tayyorlandi.
Nilfarxon, bugungi kunda ta'lim va tibbiyot sohalari uchun innovatsiya begona emas, to'g'rimi? Albatta, nafaqat bu sohalarni, balki hayotimizni yangiliklarsiz